Assalamu alaikum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, hammanglarning juma yomingiz muborak bo'lsin. Navbatdagi ishimiz Andijon shahri Balashtada. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol, murojaat, zakazingiz bo'lsa, opisana telefon nomerimiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi qilgan ishimizni ko'rib baho berasizlar degan umiddamiz. Obrazmerlarimizni tushuntirib o'taman. Zinamiz iniga 1.20, balandligi 15 dan tushgan, 22 ta stupenka. Bu yerda 6 metr plashatkasi bor. Armaturasi to'g'ilgan. Hozir chizmasida ozgina chizib olganmiz, shunisini ko'rsatib o'tdim, masal tushunarliroq bo'lishiga. Bu yerdan chiqib boradi. O'rtasida shu yerda plashatkasi bor, 80 santimetrli. Yana aylanasi bor bu yerda, bu yerda bor. Bu yerga 3 ta stupenka chiqishdi, dalcha tepadagi plashatka. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Bu yerdan shu chiqish joyi. Armaturasi 12li begabot armaturasi. Har bittasi boylanib chiqqan. Yo'q, desa dalshi plashatka. E'tibor uchun hammanaga kattakon rahmat. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Videoni esa tanishlaringizga jo'natib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Kimga shunaqa lisensiya xizmati kerak bo'lsa, lisensiya qurish kerak bo'lsa, zina qurish kerak bo'lsa, opisana telefon nomerimiz bo'ladi, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.